Assalomu alaykum. Toshkent metropolitenining yer usti yo'li bekatlariga nom berish to'g'risidagi hukumat qarori qabul qilindi. Unga muvofiq Toshkent metropoliteni O'zbekiston mustaqilligining 30 yilligi, yer usti metro halqa yo'lining Do'stlik qo'yliq yo'nalishi 1-dan 14-gacha bo'lgan bekatlariga hamda Chilonzor yo'lining Olmazor Sergeli yo'nalishi 1-dan 5-gacha bo'lgan bekatlarigacha bo'lgan jami 19 ta bekatga nom berildi. Shunday qilib Do'stlik qo'yliq yo'nalishi 1-chi bekatiga Texnopark, 2-chi bekati Yashnobod, 3-chi bekati Tuzel, 4-chi bekati Olmos, 5-chi bekati Rohat, 6-chi bekati Yangiobod, 7-chi bekati Qo'yliq, 8-chi bekati Matonat, 9-chi bekati Qiyot, 10-chi bekati Tolariq, 11-chi bekati Xonobod, 12-chi bekati Quruvchilar, 13-chi bekati Turon, 14-chi bekati esa Qipchoq deb nomlandi. Shuningdek, Chilonzor yo'lining Olmazor Sergeli yo'nalishi 1-dan 5-gacha bo'lgan bekatlari quyidagicha nomlandi. 1-chi bekat Choshtepa, 2-chi bekat O'zgarish, 3-chi bekat Sergeli, 4-chi bekat Yangi hayot, 5-chi bekat Chinor deb nomlandi. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan tezkor xabarimiz shundan iborat edi. Uzoqda qoling.